insanın erkeğin ne iş var da olacağını bilmiyorum ben. Özünde yok bundan çok. Yıkıt çıksan bu öğretmenle ki kollar konakken su hap çıktı sıra su hap çıktı kollarını yıldıra. Anne şu arka tamamdan uyarı gözüm gerek. Şunu da arka tamamdan uyarı bilemem ki bilmiyorum ben de. Aka singil, bu shunchaki qondoshlik aloqalari emas. Bu bir umrlik uzilmas rishtalar aslida. Ota-onadan meros qoladigan bebaho insoniy aloqalar. Gohida aka-ukalar orasida kuzatiladigan o'zaro kelishmovchiliklar, yer-joy, mol-mulk kabi arzimas va o'tkinchi moddiyliklar talashib, bir ota-onaning farzandlari pichoqbozlikkacha borganini eshitasan-u hayron qolasan. Ammo yoshi bir yerga borib qolgan, mol-mulkdan ko'ra oxirat haqida ko'proq o'ylash vaqti yetgan aka-singillarning dushmanga aylanishi, boz ustiga bir-birini pichoqlab o'ldirishgacha borishi inson aqliga sig'adigan ishmi? Yaqinda Buxoro viloyatining Olot tumanida ana shunday noxush holat sodir bo'ldi. 63 yoshli fuqaro yer joy talashib o'z tug'ishgan singlisini pichoqlab o'ldirdi. Ma'lum qilinishicha tumanning Usmon Shayx mahallasida yashovchi 1958-yilda tug'ilgan nafaqadagi fuqaro 1963-yilda tug'ilgan singlisi bilan ma'lum muddat davomida yer joy talashib yurgan. Sochiga oq oralagan, o'zi farzandlariga nasihat qiladigan yoshdagi bu aka singillarning mojarasi bu qadar ayanchli tugashini hech kim kutmagani aniq. Navbatdagi dahanaki janjal keskin tus olib katta mojaroga aylandi. Oqibatda jahl otiga minib, bir lahzada o'zini boshqara olmay qolgan aka singlisining ko'krak qafasi hamda bel sohasiga oshxona pichog'i bilan urib, tan jarohati yetkazgan. Ayol olingan og'ir tan jarohati oqibatida voqea joyida halok bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaro ish bo'yicha gumon qilinuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilingan va ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Joriy yilning 6-iyul kuni Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Aliyev, tuman hokimi va sektor rahbarlari, mutasaddi idoralar mas'ullari, mahalla raisi va uning o'rinbosarlari, ushbu mahallaning qishloq va ko'cha vakillari hamda keng jamoatchiligi ishtirokida jinoyat sodir etilgan Usmon Shayx mahallasida mazkur jinoyatning kelib chiqish sabablari, mahalla hududida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish borasida amalga oshirilgan ishlar, profilaktik tadbirlarni joyiga chiqib o'rganib, jinoyat muhokamasini o'tkazdi. Muhokama jarayonida mahalla mutasaddilari va huquq-tartibot maskani profilaktik inspektorlarining mahallada huquqbuzarliklar va jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlari va ularning natijalari yuzasidan hisobotlari tinglanib, mas'ullardan mazkur jinoyatning sabablari va uning kelib chiqishiga omil bo'lgan shart-sharoitlar yuzasidan fikrlar eshitildi. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan ushbu mahallada jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish borasida mahalla mutasaddilari, profilaktika inspektorlari, tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mutasaddilari va ichki ishlar bo'limi tomonidan amalga oshirilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tanqidiy muhokama qilinib, mazkur jinoyatning kelib chiqish sabablari birma-bir tahlil qilindi. Muhokama yakunida polkovnik Shuhrat Aliyev tomonidan ushbu mahallada, shuningdek tumanning qolgan barcha mahallalarida mazkur mudhish jinoyatning muhokamasini o'tkazish, bu kabi og'ir turdagi jinoyatlarning oldini olish, jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt aniqlash, obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida chora-tadbirlar belgilab, mahallabay, oilabay va xonadonbay ish tartibini joriy qilish, xavfsiz xonadon va xavfsiz hovli tizimi bo'yicha keng ko'lamli profilaktik tadbirlarni amalga oshirish borasida tuman sektor rahbarlari, taalluqli idoralar hamda mahalla mas'ullariga aniq va manzilli topshiriqlar berilib, bunda keng jamoatchilik bilan uzviy hamkorlikni yo'lga qo'yish, mahalla faollari, qishloq va ko'cha vakillari, nuroniy otaxon va onaxonlarni jalb etish lozimligi uqtirildi. Joriy yilning 4-iyul kuni Olot tumani Usmon Shayx mahallasida, ya'ni men xizmat olib borayotgan ma'muriy hududda qotillik jinoyati sodir bo'lgan edi. Mana bugun viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ali Shuhrat Hasanov tomonidan, tuman hokimi, tuman sektor rahbarlari tomonidan kelib, mahalla faollari, qishloq aholisi bilan uchrashuv, ya'ni o'sha sodir etilgan qotillik jinoyati muhokamasini bo'lib o'tdi. Ushbu muhokama davomida tuman viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan jinoyatlarni oldini olish borasida bizga bir qator topshiriqlar berildi. Bu mudhish hodisa haqida eshitganlar yoqa ushlashi tabiiy. Oqibatli aka singillar sifatida farzandlarga o'rnak bo'lishi kerak bo'lgan ikki jondoshning ayanchli qismati kimlargadir o'rnak bo'lsa, kimlarningdir ko'zini ochsa ajabmas.